Bu kvartiramizda 362 million so'mga hamma narsalar bilan birgalikda bitta chiroyligini obzor qilib berishlarga qarang. Hozir biz kuxnyani o'zida spokойно, уровно, rejimli yangi mo'llar bo'shasizlar. Ishoning, ota-onangiz uchun niyat qilgan bo'lsangiz ham joyi ham hamma joyda, chunki bu yangi bozorda orqasida Xonsaroyda orzular saroyi, hamma orzusi bor. Mana bu sizning orzungiz bo'lishi mumkin. Chunki bu kvartira narxi ham yaxshi, ichidagi hamma mebel texnikalari bu. Faqatgina bir dondagina yashab berish kerak. Boshqa hech narsa kerak emas. Bu yerda balkoni ham bor, etaji ham 4, sanuzel dushlari rastelniy, yamnaqangi mehrga to'la bitta xona. Kelasiz, ana shunaqangi chiroyligina uychani o'zi. Kvadrati где-то 41 atrofida bo'lsa kerak. Natijnolari, konditsioner, televizor, divan, gilam, parda, hamma taqir-tuqur, любой narsa bor. Xohlasangiz agar pulizni investitsiyaga kirgizamiz desangiz ham, olib agar ijaraga bersangiz, ijarachilar ham davomli bo'ladi. Bemalolga erta bir kun sotaman desangiz, kelsangiz sotib beramiz ham. Ana shunaqangi chiroyligina uyutli kvartira. Yana aytaman, bu Xonsaroyda orzular saroyi. Xonsaroyda orzular degan saroyi proyektida 9 etajga lift ham bor, parkovka, hamma narsa bor. Yangi bozorda umumiy orqa tarafi bu territoriyada yangi navoy dostupni. Ana shunaqa. Lishni gap so'z kerak emas. Ko'k shishalik Xonsaroy domlari desam ham ko'p kishi biladi. Atak zo'r kvartiracha top-tozagina, uyda egalari ham halol, pokiza insonlar yaxshi niyatda savdoga chiqarilyapti. Bir dona like bo'lsangiz duo qilaverasiz, bo'ldi. Nasib qilsa balkim sizga ko'nglingizga o'tirsa kelib ko'ringlar. Ma'qul kelsa, o'nlab baxilovat yashaylar. Duo qilsangiz bo'ldi.